Necha ming chaqirim bugun oramiz. Xatlarning qatida ko'ngil olamiz. Ey meni duosi yo'qlayotgan do'st, ayting, Madinaga qachon boramiz? Ishqida yig'ladik, ishqida yondik, ishqi deb dunyoning ishidan tondik. Umidga suyandik, unga ishondik, ayting, Madinaga qachon boramiz? Ko'ngillar qoraydi, tosh qotdi do'stim. Kipriklar uchida yosh qotdi do'stim. Yana umidvorlik as qotdi do'stim, ayting, Madinaga qachon boramiz? Sharofat yo'lini sog'indi yurak, shafoat yo'lini sog'indi yurak, Alloh rasulini sog'indi yurak, ayting, Madinaga qachon boramiz? Bor g'ussalardan qotsak barobar, salom eshigini ochsak barobar, yig'lasak barobar, toshsak barobar, ayting, Madinaga qachon boramiz? Qarog'im ichiga to'lmoqchiman men, vujudim muhabbat bo'lmoqchiman men, ummatim Muhammad bo'lmoqchiman men, ayting, Madinaga qachon boramiz? Ey Nabi, yuragim to'ldi degani, dardimni bir Xudo bildi degani, mana g'aribingiz keldi degani, ayting, Madinaga qachon boramiz? Qalbimiz ajib bir sog'inchga to'lmish, yo'llarni g'ovlagan alamlar kulmish, ikkimizda armon ming bitta bo'lmish, ayting, Madinaga qachon boramiz? Yo'l bo'yi salovat aytib ketgani, dilni may, ko'zlarni sohi etgani, meni baqiy ichra boqiy etgani, ayting, Madinaga qachon boramiz?